Assalomu alaykum, Haval Navoiyning aziz kuzatuvchilari. Xo'p, Haval M6 modelimizni рассрочка lari doimgidek grafiklar ishlab turmoqda. Xo'p, boshlang'ich 18 oyga 25% berib, 30% bersangiz 24 oyga, 40% bersangiz, marhamat, ko'rishingiz mumkin, 26 oyga, 50% bersangiz 36 oyga. 60% bersangiz ham 36 oyga, 70% boshlang'ich to'lov beradigan bo'lsangiz, 5 yilgacha o'z nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Bunaqa imkoniyat faqatgina Haval Navoiy avtosalonida. Undan tashqari Dargo avtomobilini ham o'z nomingizga xuddi mana shunaqa tartibda qilib beramiz. 25% boshlang'ich to'lov bilan 18 oyga, 30% boshlang'ich to'lov bilan 24 oyga, 50% boshlang'ich to'lov bilan 36 oygacha, 70% bersangiz 60 oygacha 0% dan o'z nomingizga xarid qilsangiz bo'ladi. Manzilimiz o'sha Me'morlar ko'chasi, 3 A uy. Avtosalonimizda sizni kutib qolamiz. Agar siz boshqa viloyatdan bo'ladigan bo'lsangiz, bizga quyidagi raqamlar orqali bog'lansangiz, biz sizga onlayn shartnoma ham tashlab beramiz. Salomat bo'ling, Haval Navoiy kuzatishda davom eting.